Endi esa Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati tomonidan taqdim etilgan lavha bilan tanishing. Unda yo'l harakati qoidasini qo'pol ravishda buzishga odatlangan haydovchilardan biri haqida so'z boradi. 8-iyun kuni ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan mana bu tasvirlarda katta yo'lning o'rtasida Lacetti rusumidagi avtoulov egasi orqaga harakatlanib ochiq holda turgan Spark avtomashinasini turtib, o'z avtoulovining old qismida turgan kishining ustiga haydab, uni bir necha metr uzoqlikkacha sudrab borgani, so'ngra voqea joyidan qochib qolgani aks etgan. Olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida voqea poytaxtning Olmazor tumanidagi Gulsaroy va Qorasaroy ko'chalari chorrahasida sodir bo'lgani aniqlangan. Ertalabki soat 9:00 ushbu chorrahada yuzaga kelgan tirbandlik vaqtida Lacetti haydovchisi yo'lning qarama-qarshi tarafida harakatlanib, ro'paradan kelayotgan Spark avtomashinasi bilan to'qnashib ketishiga oz qolgan. Strechkaga qaytib keldi. Men mashinamni agar trotuar tarafga olib qochmaganimda, lop-lop urilar, strech kuriladi. Keyin oynadan qarandim, nima qolsan desam, u ham javob beryapti. Aybimni bo'yapti, shu pirchilikda bo'ladi. Uzrini so'rab ketsa bo'ladi. Uzrini so'ramadi. Keyin tushdida xonaga jang bo'lib ketdi. Yodog'onam tushdilar, o'g'lim tushdilar, ajratishga harakat qilayotganlarida. U shu haydovchini bo'ylari baland ekan, o'g'lim urayotganda men himoya qilib o'rtaga tushib qolganda menga tegdi ularni qo'llar birinchi marta. Keyin bu yo tarafimga o'g'irilib, o'g'lim bo'ldi qilgan deb o'g'limni bosaman deb nima qilib tursam, yana urganlarida deb yana tegdi menga. O'g'limni bosib ustiga 50 metr, 60 metrga sudrab olib ketdi. O'g'lim o'sha mashinani ustiga chiqib ketdi. Shuncha haydovchi hech kim tushib yordam ham berishmadi. O'shanda ko'chaning boshigacha sudrab borib, o'sha yerga borganda tormoz berganda o'g'lim dumalab tushgandan keyin razvorot qilib qochib ketdi. Spark haydovchisining so'zlariga ko'ra, uning avtomashinasida o'sha vaqtda onasi va o'g'li birga kelayotgan bo'lgan. Lacetti egasi esa qoidani buzish bilan birga ularning hayotiga ham tahdid solgan. Menku mayli, o'zim ham ustimni sudrab ketyapti-da, onam yetolmagan, o'zim onam ikkinchi guruh nogironlari. Onamiz ko'rik ikki marta keldik, ikkinchisi doktorga bordik, bo'lmasa men og'iz ekspertizaga borib kelganman. Uchastkovimni, gaimni, tergovimni tergib yuribman. Mashinamni olib chiqib qo'yish uchun shtrafnoydan yozib berdim, davoyim yo'q deb, chunki taksiga pul ko'p ketib qoldi. Zudlik bilan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida 01911 GYA davlat raqamidagi to'q kulrang Lacetti avtomashinasi boshqaruvida 24 yoshli Behzod ismli shaxs bo'lganligi aniqlandi. Qarama-qarshi tarafdan polisga yurishimdan maqsad sal shoshilib turgan edim. Qarama-qarshi tarafdan mashinada kam bo'lgani uchun, deyarli yo'q bo'lgani uchun chiqqan edim. Chiqib, tezroq manzilimga yetib olish uchun chiqdim. Menga yo'l bermasdan turdi. Do'stlarini chaqirdi. Shundan keyin men o'tdan qochishga harakat qildim. Hozirda ushbu hodisa yuzasidan Olmazor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limi tomonidan dastlabki tergovoldi surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Lacetti egasining tirbandlik vaqtidagi shoshma-shosharligi endi unga qimmatga tushadigan bo'ldi. Bu so'nggi xabar.